Qayerga borib ichding? Ha? Qayerga borib ichding? Ha? Soat 2da tong. Qayerga borib ichding? Wow, Ha? shu. O'chib qolibdi aka. Ha, Xurshid. Qayerga borib ichding? Ha? Xurshid, qayerga borib ichding? Ha? Jo'natdingmi pulni uyga? Voy. Ertaga Bahramaga kelsin, mana shu videoni shuni qo'yib beraman. Qayerga borib ichding? Internetga qo'yib yubordilar, брат. To'lga ko'rsatibsizlar, a? O'rtoqlar, akalar постоянно videoga reaksiya berishardi. Ana endi kommentlarga reaksiyaligisini bitta ko'ramiz. Xurshid bu tushmi, o'ngimmi bilmay yotibdi. Miya. Xurshid, iltimos, gapiraylik. Miya gapiradi. Bir nimada? Kayfda dadasini joyiga yotib olgan. Брат, shuncha ko'zini yumsa ham ertalab bo'lmayapti. Voy gapi. Na ko'zasi voy. Shirin bo'lib yotishi. Yomon. O'ta beg'am. Aka qayerda gapiryapti deb topolmayapti. Voy. Miya bo'ldi, tinchgina ko'zingni yumib ol. Sezmaydi, yop, yop ko'zingni. Uxla, uxladi o'ylaydi.